learningphrases.com. Mehr Informationen in der Videobeschreibung. Sich Wissen aneignen. Bilim olish. Bilim olish. Bilim olish. Jemanden verprügeln. Kimnedir urish. Kimnedir urish. Kimnedir urish. Reis kochen. Guruch pishirish. Guruch pishirish. Guruch pishirish. An der Tür klopfen. Eshikni taqillatish. Eshikni taqillatish. Eshikni taqillatish. Ein Papierflugzeug falten. Qog'oz samolyot yasash. Qog'oz samolyot yasash. Qog'oz samolyot yasash. Einen Verbrecher verhaften. Jinoyatchini hibsga olish. Jinoyatchini hibsga olish. Jinoyatchini hibsga olish. Ein Selbstporträt malen. Автопортрет чизиш. Автопортрет чизиш. Автопортрет чизиш. Eine Bitte ablehnen. Talabni rad etish. Talabni rad etish. Talabni rad etish. Den Reisepass scannen. Pasportingizni skanerlash. Pasportingizni skanerlash. Pasportingizni skanerlash. Mit jemandem tanzen. Biror inson bilan raqsga tushish. Biror inson bilan raqsga tushish. Biror inson bilan raqsga tushish.
Ein Team leiten. Jamoani boshqarish. Jamoani boshqarish. Jamoani boshqarish. Einen Test nicht bestehen. Sınavdan yıkılış. Sınavdan yıkılış. Sınavdan yıkılış. Ein Glas leeren, ein Glas austrinken. Stakanı boşaltış. Stakanı boşaltış. Stakanı boşaltış. Fahrrad fahren. Велосипед хайдаш. Велосипед хайдаш. Велосипед хайдаш. Блут шпенден. Кон донорлигини амалга ошириш. Qon donorligini amalga oshirish. Qon donorligini amalga oshirish. Ein Treffen vereinbaren. Uchrashuv uyushtirish. Uchrashuv uyushtirish. Uchrashuv uyushtirish. Jemandem helfen. Kimgadir yordam berish. Kimgadir yordam berish. Kimgadir yordam berish. Zu Gott beten. Xudoga sig'inish. Xudoga sig'inish. Xudoga sig'inish. Jemanden überzeugen, etwas zu tun. Biror insonni, biror narsa qilishga ko'ndirish. Biror insonni biror narsa qilishga ko'ndirish. Biror insonni biror narsa qilishga ko'ndirish. Sich an ein Publikum wenden. Auditoriyaga murojaat qilish. Auditoriyaga murojaat qilish. Auditoriyaga murojaat qilish.
Ein Unternehmen leiten. Kampagnen boşkarış. Kampagnen boşkarış. Kampagnen boşkarış. Eine Frau heiraten. Ayolge üylenir. Ayolge üylenir. Ayolge üylenir. Bis 10 zählen. Ungeçe sanar. Ungeçe sanar. Ungeçe sanar. Jemanden zum Flughafen begleiten. Biror insonni aeroportga kuzatib borish. Biror insonni aeroportga kuzatib borish. Biror insonni aeroportga kuzatib borish. Ein Ziel verfolgen. Maqsadga intilish. Maqsadga intilish. Maqsadga intilish. Andere inspirieren. Boshqalarni ruhlantirish. Boshqalarni ruhlantirish. Boshqalarni ruhlantirish. Geld verschwenden. Pullarni isrof qilish. Pullarni isrof qilish. Pullarni isrof qilish. Niemanden verletzen. Hech kimga zarar yetkazmaslik. Hech kimga zarar yetkazmaslik. Hech kimga zarar yetkazmaslik. Jemanden herausfordern. Kimgadir chaqiriq tashlash. Kimgadir chaqiriq tashlash. Kimgadir chaqiriq tashlash. Das Fenster öffnen. Oynani ochish. Oynani ochish. Oynani ochish.
jemanden zu einer Party einladen. Biror insonni bazimga taklif qilish. Biror insonni bazimga taklif qilish. Biror insonni bazimga taklif qilish. Aufmerksamkeit erregen. E'tiborni tortish. E'tiborni tortish. E'tiborni tortish. Meine Haare färben. Sochimni bo'yash. Sochimni bo'yash. Sochimni bo'yash. Etwas rechtfertigen. Nimanidir asoslash. Nimanidir asoslash. Nimanidir asoslash. Die Wäsche trocknen. Kirlarni quritish. Kirlarni quritish. Kirlarni quritish. Jemanden imitieren, nachmachen, nachäffen. Kimgadir o'xshashga urinish. Kimgadir o'xshashga urinish. Kimgadir o'xshashga urinish. Die Konsequenzen ignorieren. Oqibatlarga e'tibor qaratmaslik. Oqibatlarga e'tibor qaratmaslik. Oqibatlarga e'tibor qaratmaslik. Ein Risiko tragen. Xatarni bo'yniga olish. Xatarni bo'yniga olish. Xatarni bo'yniga olish. Eine zweite Chance bekommen. Ikkinchi imkoniyatga ega bo'lish. Ikkinchi imkoniyatga ega bo'lish. Ikkinchi imkoniyatga ega bo'lish. Für Gerechtigkeit kämpfen. Adolat üçün kürashish. Adolat
üçün küraşış. Adolat üçün küraşış. Ein Vermögen kosten. Juda qimmat turish. Juda qimmat turish. Juda qimmat turish. Die Anstrengungen vervielfachen. Harakatlarni kuchaytirish. Harakatlarni kuchaytirish. Harakatlarni kuchaytirish. Niemals aufgeben. Oxirigacha kurashish. Oxirigacha kurashish. Oxirigacha kurashish. Böse Geister vertreiben. Tushkun kayfiyatni quvish. Tushkun kayfiyatni quvish. Tushkun kayfiyatni quvish. Einen Krankenwagen rufen. Tez yordam chaqirish. Tez yordam chaqirish. Tez yordam chaqirish. Probleme vermeiden. Muammolardan qochish. Muammolardan qochish. Muammolardan qochish. Eine Lüge erzählen. Yolg'on so'zlash. Yolg'on so'zlash. Yolg'on so'zlash. Ein vorschnelles Urteil fällen. Shoshib xulosa chiqarish. Shoshib xulosa chiqarish. Shoshib xulosa chiqarish. Den Krieg erklären. Urush e'lon qilish. Urush e'lon qilish. Urush e'lon qilish. An Corona sterben. Koronavirusdan halok bo'lish. Koronavirusdan halok bo'lish. Koronavirusdan halok
Bullish. Eine Region befrieden. Hududga tinchlik olib kelish. Hududga tinchlik olib kelish. Hududga tinchlik olib kelish. Sich an die Regeln halten. Qoidalarga amal qilib o'ynash. Qoidalarga amal qilib o'ynash. Qoidalarga amal qilib o'ynash. Jemanden mit jemand anderem verwechseln. Biror insonni boshqa odam bilan adashtirish. Biror insonni boshqa odam bilan adashtirish. Biror insonni boshqa odam bilan adashtirish. Jemanden verraten. Kimgadir xiyonat qilish. Kimgadir xiyonat qilish. Kimgadir xiyonat qilish. Eine Pause einlegen. Tanaffus olish. Tanaffus olish. Tanaffus olish. Die Gewinnspanne berechnen. Foyda marjasini hisoblash. Foyda marjasini hisoblash. Foyda marjasini hisoblash. Eine Meinung über etwas äußern. Biror narsa haqida fikr bildirish. Biror narsa haqida fikr bildirish. Biror narsa haqida fikr bildirish. Niemanden zurücklassen. Orqada hech kimni tashlamaslik. Orqada hech kimni tashlamaslik. Orqada hech kimni tashlamaslik. Jemandem erlauben, etwas zu tun. Biror insonga, biror ish qilishga imkon berish. Biror insonga
biror ish qilishga imkon berish. Biror insonga biror ish qilishga imkon berish. Schlecht riechen. Yomon hid taratish. Yomon hid taratish. Yomon hid taratish. Ein Bild malen. Rasm chizish. Rasm chizish. Rasm chizish. Einen Stein werfen. Tosh otish. Tosh otish. Tosh otish. Jemanden willkommen heißen. Biror kishini kutib olish. Biror kishini kutib olish. Biror kishini kutib olish. Einen Fehler zugeben. Xatoni tan olish. Xatoni tan olish. Xatoni tan olish. Einen Frosch küssen. Qurbaqani o'pish. Qurbaqani o'pish. Qurbaqani o'pish. Einen YouTube-Kanal abonnieren. YouTube-Kanaliga obuna bo'lish. YouTube kanaliga obuna bo'lish. YouTube kanaliga obuna bo'lish. Einen Kuchen in Stücke teilen. Pirogni bo'laklarga bo'lish. Pirogni bo'laklarga bo'lish. Pirogni bo'laklarga bo'lish. Eine Option wählen. Variantni tanlash. Variantni tanlash. Variantni tanlash. Ein Foto vergrößern. Suratni kattalashtirish.
Suratni kattalashtirish. Suratni kattalashtirish. Etwas zerstören. Nimanidir buzish. Nimanidir buzish. Nimanidir buzish. Auf einen Baum klettern. Daraxtga chiqish. Daraxtga chiqish. Daraxtga chiqish. Einen Anreiz schaffen. Stimul yaratish. Stimul yaratish. Stimul yaratish. Ein Formular ausfüllen. Shakilni to'ldirish. Shakilni to'ldirish. Shakilni to'ldirish. Einen Witz erklären. Hazilni tushuntirib berish. Hazilni tushuntirib berish. Hazilni tushuntirib berish. Eine Frage beantworten. Savolga javob berish. Savolga javob berish. Savolga javob berish. Ein Angebot zurückziehen. Taklifni qaytib olish. Taklifni qaytib olish. Taklifni qaytib olish. Einen Zeugen schützen. Guvohni himoya qilish. Guvohni himoya qilish. Guvohni himoya qilish. Das Passwort vergessen. Parolni unutish. Parolni unutish. Parolni unutish. Sich persönlich treffen. Shaxsan ko'rishish. Shaxsan ko'rishish. Shaxsan ko'rishish. Die Zukunft vorhersagen.
Gelecekni aytib berish. Gelecekni aytib berish. Gelecekni aytib berish. Einer politischen Partei beitreten. Siyosi partiyaga qo'shilish. Siyosi partiyaga qo'shilish. Siyosi partiyaga qo'shilish. Sich einem Hund nähern. Itning oldiga yaqinlashish. Itning oldiga yaqinlashish. Itning oldiga yaqinlashish. Ein Tier füttern. Hayvonni oziqlantirish. Hayvonni oziqlantirish. Hayvonni oziqlantirish. Die ganze Nacht lernen. Tun boyi dars qilish. Tun boyi dars qilish. Tun boyi dars qilish. Die Arbeitslosigkeit reduzieren. Ishsizlikni qisqartirish. Ishsizlikni qisqartirish. Ishsizlikni qisqartirish. Das Problem lösen. Muammoni hal etish. Muammoni hal etish. Muammoni hal etish. Eine Datei kopieren. Failni nuskhalash. Failni nuskhalash. Failni nuskhalash. Ein Telefon benutzen. Telefondan foydalanish. Telefondan foydalanish. Telefondan foydalanish. Einen Stimmzettel abgeben. Ovoz berish. Ovoz berish. Ovoz berish.
Waren aus einem anderen Land importieren. Boshqa mamlakatdan mollarni import qilish. Boshqa mamlakatdan mollarni import qilish. Boshqa mamlakatdan mollarni import qilish. Einen Film ansehen. Kino ko'rish. Kino ko'rish. Kino ko'rish. Zähne putzen. Tishlarni tozalash. Tishlarni tozalash. Tishlarni tozalash. Jemanden beleidigen. Kimnidir haqorat qilish. Kimnidir haqorat qilish. Kimnidir haqorat qilish. Einen Vertrag abschließen. Shartnoma tuzish. Shartnoma tuzish. Shartnoma tuzish. Eine E-Mail schreiben. Elektron xat yozish. Elektron xat yozish. Elektron xat yozish. An einem Treffen teilnehmen. Uchrashuvda qatnashish. Uchrashuvda qatnashish. Uchrashuvda qatnashish. Die Fingernägel schneiden. Tırnaqlaringizni olish. Tırnaqlaringizni olish. Tırnaqlaringizni olish. Einer Versuchung widerstehen. Vaswasaga qarshi turish. Vaswasaga qarshi turish. Vaswasaga qarshi turish. Jemanden begehren. Kimnidir xohlash. Kimnidir xohlash. Kimnidir xohlash. Zur Seite treten.
Chetga chiqish. Chetga chiqish. Chetga chiqish. Sich schuldig bekennen. Aybni tan olish. Aybni tan olish. Aybni tan olish. Anfangen zu verstehen. Tushunishni boshlash. Tushunishni boshlash. Tushunishni boshlash. Eine Geisel befreien. Garovdagilarni ozod qilish. Garovdagilarni ozod qilish. Garovdagilarni ozod qilish. Menschen unterdrücken. Odamlarni ezish. Odamlarni ezish. Odamlarni ezish. Deinem Herzen folgen. Yurak amriga bo'ysunish. Yurak amriga bo'ysunish. Yurak amriga bo'ysunish. Einen Mitarbeiter schulen. Xodimni o'qitish. Xodimni o'qitish. Xodimni o'qitish. Im Fernsehen auftreten. Televizorda chiqish. Televizorda chiqish. Televizorda chiqish. Ein Verbrechen gestehen. Jinoyatni tan olish. Jinoyatni tan olish. Jinoyatni tan olish. Die Straße überqueren. Köçane kesip o'tish. Köçane kesip o'tish. Köçane kesip o'tish. Einen Brief lesen. Hat o'qish. Hat o'qish. Hat o'qish. Ein Gesetz brechen. Qonunni buzish. Qonunni buzish. Qonunni buzish.
eine Akte anlegen. Файл яратыш. Файл яратыш. Файл яратыш. Dein Zimmer dekorieren. Хонангизни безатиш. Хонангизни безатиш. Хонангизни безатиш. Einen Präsidenten des Amtes entheben. Präsidentke Impeachment Elon Kalesh. Präsidentke Impeachment Elon Kalesh. Präsidentke Impeachment Elon Kalesh. Die Luft verschmutzen. Havane iflaslantirish. Havane iflaslantirish. Havane iflaslantirish. Eine Frage stellen. Savol berish. Savol berish. Savol berish. Einer Gruppe angehören. Guruhga. Azo bo'lish. Guruhga azo bo'lish. Guruhga azo bo'lish. Ein Taxi nehmen. Taxi ushlash. Taxi ushlash. Taxi ushlash. Eine Datei suchen. Failni qidirish. Файлны кыдырыш. Файлны кыдырыш. Sich wie ein Kind benehmen. Бала кабы өзіні тұтыш. Bola kabi o'zini tutish. Bola kabi o'zini tutish. Gesetze befolgen. Gesetze einhalten. Qonunga bo'ysunish. Qonunga bo'ysunish. Qonunga bo'ysunish. Die Welt verändern. Dunyoni o'zgartirish.
Dünyanı özgertiriş. Dünyanı özgertiriş. Eine Pizza bestellen. Pizza buyuruş. Pizza buyuruş. Pizza buyuruş. Niemanden verletzen. Hiç kimge zarar yetkazmaslik. Hiç kimge zarar yetkazmaslik. Hiç kimge zarar yetkazmaslik. Jemandem applaudieren. Kimgadir qarsak chalish. Kimgadir qarsak chalish. Kimgadir qarsak chalish. Jemanden um etwas beneiden. Biror narsa uchun havasi kelish. Biror narsa uchun havasi kelish. Biror narsa uchun havasi kelish. Ins Ausland reisen. Chet elga sayohat qilish. Chet elga sayohat qilish. Chet elga sayohat qilish. Um Gnade bitten. Um Gnade betteln. Rahim qilishni yolvorib so'rash. Rahim qilishni yolvorib so'rash. Rahim qilishni yolvorib so'rash. Jemanden beerdigen. Biror insonni ko'mish. Biror insonni ko'mish. Biror insonni ko'mish. Eier kochen. Tuxum qaynatish. Tuxum qaynatish. Tuxum qaynatish. Essen verdauen. Ovqatni hazm qilish. Ovqatni hazm qilish. Ovqatni hazm qilish. Sich mit dem Lehrer streiten.
o'qituvchi bilan bahslashish. O'qituvchi bilan bahslashish. O'qituvchi bilan bahslashish. Nach vorne schauen. Intizorlik bilan kutish. Intizorlik bilan kutish. Intizorlik bilan kutish. Klavierunterricht nehmen. Pianino darslarini olish. Pianino darslarini olish. Pianino darslarini olish. Sich hinknien. Tizzaga cho'kkalash. Tizzaga cho'kkalash. Tizzaga cho'kkalash. Ein Versprechen einlösen. Va'dani bajarish. Va'dani bajarish. Va'dani bajarish. Jemanden verärgern. Kimnidir xafa qilish. Kimnidir xafa qilish. Kimnidir xafa qilish. Eine Nachricht ignorieren. Xabarga e'tibor qaratmaslik. Xabarga e'tibor qaratmaslik. Xabarga e'tibor qaratmaslik. In Berlin leben. Berlinda yashash. Berlinda yashash. Berlinda yashash. Wie man jemanden zu einer gesunden Ernährung ermutigt. Biror insonni sog'lom ovqatlanishga ko'ndirish sirlari. Biror insonni sog'lom ovqatlanishga ko'ndirish sirlari. Biror insonni sog'lom ovqatlanishga ko'ndirish sirlari. Die Musik anhalten. Musiqani pauzaga qo'yish. Musiqani pauzaga qo'yish. Musiqani pauzaga qo'yish.
einen neuen Nachbarn grüßen. Yangi qo'shni bilan so'rashish. Yangi qo'shni bilan so'rashish. Yangi qo'shni bilan so'rashish. In einer Fabrik arbeiten. Fabrikada ishlash. Fabrikada ishlash. Fabrikada ishlash. Einen Wendepunkt darstellen. Hal qiluvchi vaziyat yuzaga kelishi. Hal qiluvchi vaziyat yuzaga kelishi. Hal qiluvchi vaziyat yuzaga kelishi. Ein Produkt verkaufen. Mahsulot sotish. Mahsulot sotish. Mahsulot sotish. Eine Firma gründen. Kampaniyaga asos solish. Kampaniyaga asos solish. Kampaniyaga asos solish. Ein Lied herunterladen. Qo'shiqni yuklab olish. Qo'shiqni yuklab olish. Qo'shiqni yuklab olish. Eine Person beschreiben. Shaxsni tasvirlash. Shaxsni tasvirlash. Shaxsni tasvirlash. Ein Ziel erreichen. Maqsadga erishish. Maqsadga erishish. Maqsadga erishish. Die Tür zuschlagen. Eshikni qarsillatib yopish. Eshikni qarsillatib yopish. Eshikni qarsillatib yopish. Ein Projekt organisieren. Loyiha tashkil etish. Loyiha tashkil etish. Loyiha
تشکیل ایتش. Sich ein Zimmer teilen. Xonadan birga foydalanish. Xonadan birga foydalanish. Xonadan birga foydalanish. Eine Tasse Kaffee anbieten. Bir finjon qahva taklif etish. Bir finjon qahva taklif etish. Bir finjon qahva taklif etish. Etwas Zucker hinzufügen. Biroz shakar qo'shish. Biroz shakar qo'shish. Biroz shakar qo'shish. Eine Einladung annehmen. Taklif nomani qabul qilish. Taklif nomani qabul qilish. Taklif nomani qabul qilish. Eine Waffe tragen. Qurol olib yurish. Qurol olib yurish. Qurol olib yurish. Eine Fliege töten. Paschane uldirish. Paschane uldirish. Paschane uldirish. Einen Kandidaten unterstützen. Nomzodni qo'llash. Nomzodni qo'llash. Nomzodni qo'llash. Ein Flugzeug besteigen. Samolyotga chiqish. Samolyotga chiqish. Samolyotga chiqish. Eine Regierung bilden. Hukumatni shakllantirish. Hukumatni shakllantirish. Hukumatni shakllantirish. Eine Kerze anzünden. Sham yoqish. Sham yoqish. Sham yoqish. Eine Prüfung bestehen. Sinovdan o'tish. Sinovdan o'tish.
Synovdan utish. Eine Option wählen. Variantni tanlash. Variantni tanlash. Variantni tanlash. Gut riechen. Yaxshi hid taratish. Yaxshi hid taratish. Yaxshi hid taratish. Ein Boot versenken. Qayiqni cho'ktirish. Qayiqni cho'ktirish. Qayiqni cho'ktirish. Aufmerksam zuhören. Diqqat bilan tinglash. Diqqat bilan tinglash. Diqqat bilan tinglash. Zum Mond fliegen. Oyga uchish. Oyga uchish. Oyga uchish. Den Blutdruck messen. Qon bosimini o'lchash. Qon bosimini o'lchash. Qon bosimini o'lchash. Die Wahl gewinnen. Saylovni yutish. Saylovni yutish. Saylovni yutish. Zu spät kommen. Kechikish. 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 Ein Thema diskutieren. Mavzuni muhokama qilish. Mavzuni muhokama qilish. Mavzuni muhokama qilish. Pflanzen gießen. O'simliklarni sug'orish. O'simliklarni sug'orish. O'simliklarni sug'orish. Eine Sprache sprechen. Tilda gaplashish. Tilda gaplashish. Tilda gaplashish. Eine Datei oder einen Ordner löschen. File
Yoki papkani o'chirish. Fayl yoki papkani o'chirish. Fayl yoki papkani o'chirish. Das Schlimmste erwarten. Eng yomonini kutish. Eng yomonini kutish. Eng yomonini kutish. Auf etwas angewiesen sein. Biror narsaga bog'liq bo'lish. Biror narsaga bog'liq bo'lish. Biror narsaga bog'liq bo'lish. Nach Paris umziehen. Parijga ko'chish. Parijga ko'chish. Parijga ko'chish. Jemandem verzeihen. Kimnidir kechirish. Kimnidir kechirish. Kimnidir kechirish. Sich um eine Stelle bewerben. Ishga topshirish. Ishga topshirish. Ishga topshirish. Ein Darlehen gewähren. Qarz berish. Qarz berish. Qarz berish. Beschließen, etwas zu tun. Biror narsa qilishga qaror qilish. Biror narsa qilishga qaror qilish. Biror narsa qilishga qaror qilish. Weggehen. Ketish. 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 Die Stadt wieder aufbauen. Shaharni qaytadan qurish. Shaharni qaytadan qurish. Shaharni qaytadan qurish. Ein Auto besitzen. Avtomobilga egalik qilish.
avtomobilga egalik qilish. Avtomobilga egalik qilish. Ein Ei braten. Tuxum qovurish. Tuxum qovurish. Tuxum qovurish. Einige Schwierigkeiten haben. Ayrim muammolarga duch kelish. Ayrim muammolarga duch kelish. Ayrim muammolarga duch kelish. Zuerst fertig werden. Birinchi tugatish. Birinchi tugatish. Birinchi tugatish. Eine Antwort auf die Frage finden. Savolga javob topish. Savolga javob topish. Savolga javob topish. Die Kontrolle verlieren. Nazoratni qo'ldan chiqarish. Nazoratni qo'ldan chiqarish. Nazoratni qo'ldan chiqarish. Händchen halten. Qo'llarni ushlash. Qo'llarni ushlash. Qo'llarni ushlash. Sich im Wald verstecken. O'rmonda yashirinish. O'rmonda yashirinish. O'rmonda yashirinish. Ein Loch in den Boden graben. Yerda chuqur qazish. Yerda chuqur qazish. Yerda chuqur qazish. Sich bei jemandem für etwas entschuldigen. Biror narsa uchun kimdandir uzr so'rash. Biror narsa uchun kimdandir uzr so'rash. Biror narsa uchun kimdandir uzr so'rash. Ein Buch drucken. Kitob chop etish.
Kitob chop etish. Kitob chop etish. Die Mentalität verstehen. Dunyo qarashni tushunish. Dunyo qarashni tushunish. Dunyo qarashni tushunish. Ein neues Produkt ankündigen. Yangi mahsulot haqida e'lon berish. Yangi mahsulot haqida e'lon berish. Yangi mahsulot haqida e'lon berish. Ins Mikrofon schreien. Mikrofonga baqirish. Mikrofonga baqirish. Mikrofonga baqirish. Eine Kuh melken. Sigir sog'ish. Sigir sog'ish. Sigir sog'ish. Einen Ratschlag geben. Maslahat berish. Maslahat berish. Maslahat berish. Den Verdächtigen identifizieren. Gumondorni aniqlash. Gumondorni aniqlash. Gumondorni aniqlash. Einen Schmetterling fangen. Kapalak tutish. Kapalak tutish. Kapalak tutish. An Gott glauben. Xudoga ishonish. Xudoga ishonish. Xudoga ishonish. Jemanden vermissen. Biror insonni sog'inish. Biror insonni sog'inish. Biror insonni sog'inish. Geld verdienen. Pul ishlash. Pul ishlash. Pul ishlash. Gewichte heben.
Yük götürüş. Yük götürüş. Yük götürüş. Über etwas nachdenken. Nimadir haqida o'ylash. Nimadir haqida o'ylash. Nimadir haqida o'ylash. Ein Auto fahren. Avtomobil haydash. Avtomobil haydash. Avtomobil haydash. Sich wie ein Erwachsener verhalten. Kattalardek o'zini tutish. Kattalardek o'zini tutish. Kattalardek o'zini tutish. Mit der Polizei kooperieren. Polizia bilan hamkorlik qilish. Polizia bilan hamkorlik qilish. Polizia bilan hamkorlik qilish. Ein Buch kaufen. Kitob sotib olish. Kitob sotib olish. Kitob sotib olish. Andere Religionen respektieren. Boshqa dinlarga hurmat ko'rsatish. Boshqa dinlarga hurmat ko'rsatish. Boshqa dinlarga hurmat ko'rsatish. Sich beeilen. Shoshilish. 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 Ein Geheimnis bewahren. Sir. Saqlash. Sir saqlash. Sir saqlash. Jemanden bewundern. Kimgadir qoyil qolish. Kimgadir qoyil qolish. Kimgadir qoyil qolish. Mit jemandem übereinstimmen. Biror inson fikriga qo'shilish. Biror inson fikriga qo'shilish.
Biror inson fikriga qo'shilish. Eine Datei übertragen. Failni transfer qilish. Failni transfer qilish. Failni transfer qilish. Illegale Schusswaffen beschlagnahmen. Noqonuniy qurollarni olib qo'yish. Noqonuniy qurollarni olib qo'yish. Noqonuniy qurollarni olib qo'yish. An einer Depression leiden. Tushkunlikdan qiynalish. Tushkunlikdan qiynalish. Tushkunlikdan qiynalish. Einen Freund umarmen. Do'stni quchoqlash. Do'stni quchoqlash. Do'stni quchoqlash. Kopfschmerzen haben. Bosh og'rishi. Bosh og'rishi. Bosh og'rishi. Das Alter einer Person erraten. Insonning yoshini taxmin qilish. Insonning yoshini taxmin qilish. Insonning yoshini taxmin qilish. Hände schütteln. Qo'llarni siqish. Qo'llarni siqish. Qo'llarni siqish. Die Wahrheit entdecken. Haqiqatni o'rganish. Haqiqatni o'rganish. Haqiqatni o'rganish. Jemanden aus einer Gruppe ausschließen. Biror insonni guruhdan chiqarib yuborish. Biror insonni guruhdan chiqarib yuborish. Biror insonni guruhdan chiqarib yuborish. Jemandem einen Gefallen tun. Biror
insonga iltifot ko'rsatish. Biror insonga iltifot ko'rsatish. Biror insonga iltifot ko'rsatish. Sich schämen. Uyalish. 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 Am Leben bleiben. Jon saqlash. Jon saqlash. Jon saqlash. Jemanden beißen. Kimnidir tishlab olish. Kimnidir tishlab olish. Kimnidir tishlab olish. Ein Auto reparieren. Avtomobilni tuzatish. Avtomobilni tuzatish. Avtomobilni tuzatish. Sich weiterbilden, sich selbst zu bilden. Mustaqil ta'lim olish. Mustaqil ta'lim olish. Mustaqil ta'lim olish. Eine Gebühr erheben. To'lov olish. To'lov olish. To'lov olish. Jung sterben. Yosh o'lib ketish. Yosh o'lib ketish. Yosh o'lib ketish. Die Welt erforschen. Dunyoni o'rganish. Dunyoni o'rganish. Dunyoni o'rganish. Vertrauen aufbauen. Ishonch muhitini mustahkamlash. Ishonch muhitini mustahkamlash. Ishonch muhitini mustahkamlash. Eltern unterstützen. Ota-onani qo'llab quvvatlash. Ota-onani qo'llab quvvatlash. Ota-onani
Kullab kuvvetleş. Über etwas reden. Biror narsa haqida so'zlashish. Biror narsa haqida so'zlashish. Biror narsa haqida so'zlashish. Etwas konfiszieren. Biror narsani konfiskatsiya qilish. Biror narsani konfiskatsiya qilish. Biror narsani konfiskatsiya qilish. Versprechen zu helfen. Yordam berishga va'da berish. Yordam berishga va'da berish. Yordam berishga va'da berish. Jemanden angreifen. Kimgadir hujum qilish. Kimgadir hujum qilish. Kimgadir hujum qilish. Täglich üben. Kundalik mashq qilish. Kundalik mashq qilish. Kundalik mashq qilish. Jemanden demütigen. Biror insonni kamsitish. Biror insonni kamsitish. Biror insonni kamsitish. Das Ziel erreichen. Maqsadga erishish. Maqsadga erishish. Maqsadga erishish. Ein Wort buchstabieren. So'z aytish. So'z aytish. So'z aytish. Das Bad putzen. Yuvinish xonasini tozalash. Yuvinish xonasini tozalash. Yuvinish xonasini tozalash. Eine Brille tragen. Ko'zoynak taqish. Ko'zoynak taqish.
Gözoynak takış. Eine Bank ausrauben. Bankını umarış. Bankını umarış. Bankını umarış. Eine Hochzeit planen. Toyunu rejeleştiriş. Toyunu rejeleştiriş. Toyunu rejeleştiriş. Mit dem Rauchen aufhören. Çekişini taşlaş. Çekişini taşlaş. Çekişini taşlaş. Deutsch unterrichten. Nemes tilidan dars berish. Nemes tilidan dars berish. Nemes tilidan dars berish. Eine Brücke bauen. Köprik kuruş. Köprik kuruş. Köprik kuruş. Ein Pferd satteln. Otni egarlaş. Otni egarlaş. Otni egarlaş. Eine Aufgabe in 7 Tagen erledigen. Vazifani 7 kunda bajarish. Vazifani 7 kunda bajarish. Vazifani 7 kunda bajarish. Den Satz wiederholen. Gapni takrorlash. Gapni takrorlash. Gapni takrorlash. Eine Umfrage durchführen. Sorov o'tkazish. Sorov o'tkazish. Sorov o'tkazish. Deutsch lernen. Nemis tilini o'rganish. Nemis tilini o'rganish. Nemis tilini o'rganish. Jemanden streicheln. Kimnidir
slash. Kim nedir? Slash. Kim nedir? Slash. Einen Diamanten stehlen. Olmaz o'g'irlash. Olmaz o'g'irlash. Olmaz o'g'irlash. Ein Erdbeben überleben. Zilzilada omon qolish. Zilzilada omon qolish. Zilzilada omon qolish. Die Tür schließen. Eshikni yopish. Eshikni yopish. Eshikni yopish. Einen Namen schreien. Ismni baqirib aytish. Ismni baqirib aytish. Ismni baqirib aytish. Den Moment genießen. Vaziyatdan zavq olish. Vaziyatdan zavq olish. Vaziyatdan zavq olish. Ein Land regieren. Mamlakatni boshqarish. Mamlakatni boshqarish. Mamlakatni boshqarish. Tee trinken. Choy ichish. Choy ichish. Choy ichish. Anwalt werden. Huquqshunos bo'lish. Huquqshunos bo'lish. Huquqshunos bo'lish. Sich wie eine Prinzessin kleiden. Shahzodalarday kiyinish. Shahzodalarday kiyinish. Shahzodalarday kiyinish. Einschlafen. Uxlab qolish. Uxlab qolish. Uxlab qolish.
Den Computer einschalten. Computerni yoqish. Computerni yoqish. Computerni yoqish. Den Nobelpreis erhalten. Nobel mukofotini qo'lga kiritish. Nobel mukofotini qo'lga kiritish. Nobel mukofotini qo'lga kiritish. Eine Gelegenheit ergreifen. Imkoniyatdan foydalanish. Imkoniyatdan foydalanish. Imkoniyatdan foydalanish. Den Stecker ziehen. Vilkani rozetkadan sug'irish. Vilkani rozetkadan sug'irish. Vilkani rozetkadan sug'irish. Nichts wissen. Hech narsani bilmaslik. Hech narsani bilmaslik. Hech narsani bilmaslik. Einem Freund vertrauen. Dostga ishonish. Dostga ishonish. Dostga ishonish. Ein Orchester dirigieren. Orkestrga dirijorlik qilish. Orkestrga dirijorlik qilish. Orkestrga dirijorlik qilish. Mit dem Hund spazieren gehen. Itni sayr qildirish. Itni sayr qildirish. Itni sayr qildirish. Jemanden zwingen, etwas zu tun. Biror insonni biror narsa qilishga majburlash. Biror insonni biror narsa qilishga majburlash. Biror insonni biror narsa qilishga majburlash. Briefmarken sammeln.
markalar toplash. Markalar toplash. Markalar toplash. Gluten enthalten. Tarkibida gluten bo'lishi. Tarkibida gluten bo'lishi. Tarkibida gluten bo'lishi. Ärger machen, für Unruhe sorgen. Muammo yaratish. Muammo yaratish. Muammo yaratish. Einen Geburtstag feiern. Tug'ilgan kunni nishonlash. Tug'ilgan kunni nishonlash. Tug'ilgan kunni nishonlash. Einen Marathon laufen. Marafonda yugurish. Marafonda yugurish. Marafonda yugurish. Verrückt werden. Aqldan ozish. Aqldan ozish. Aqldan ozish. Schweigen. Jimlikni saqlash. Jimlikni saqlash. Jimlikni saqlash. Ihre Haut berühren. Uning terisiga teginish. Uning terisiga teginish. Uning terisiga teginish. An Gewicht zunehmen. Vazn orttirish. Vazn orttirish. Vazn orttirish. Wie ein Kind weinen. Bola kabi yig'lash. Bola kabi yig'lash. Bola kabi yig'lash. Die Welt beherrschen. Dunyoni boshqarish. Dunyoni boshqarish. Dunyoni boshqarish. Ein Lied singen.
Ashulla aytish. Ashulla aytish. Ashulla aytish. Das Gleichgewicht halten. Tenglikni saqlash. Tenglikni saqlash. Tenglikni saqlash. Eine Nachricht senden. Khabar yuborish. Khabar yuborish. Khabar yuborish. Geld leihen. Pul qarz berish. Pul qarz berish. Pul qarz berish. Der Gewalt abschwören. Zo'ravonlikni rad etish. Zo'ravonlikni rad etish. Zo'ravonlikni rad etish. Das Wetter vorhersagen. Ob-havoni prognoz qilish. Ob-havoni prognoz qilish. Ob-havoni prognoz qilish. Ein Leben retten. Hayotni saqlash. Hayotni saqlash. Hayotni saqlash. Nach Hause zurückkehren. Nach Hause kommen. Uyga qaytish. Uyga qaytish. Uyga qaytish. Ein Kundenbedürfnis befriedigen. Mijozlar talabini qondirish. Mijozlar talabini qondirish. Mijozlar talabini qondirish. Ein Dokument übersetzen. Hujjatni tarjima qilish. Hujjatni tarjima qilish. Hujjatni tarjima qilish. Sich verlieben. Sevib qolish. Sevib qolish. Sevib qolish. Eine Entscheidung treffen. Sich entscheiden. Biror
qarorga kelishing. Biror qarorga kelishing. Biror qarorga kelishing. Einen Apfel essen. Olma yeyish. Olma yeyish. Olma yeyish. Sich eine friedliche Welt vorstellen. Tinch dunyoni tasavvur qilish. Tinch dunyoni tasavvur qilish. Tinch dunyoni tasavvur qilish. LearningPhrases.com. Mehr Informationen in der Videobeschreibung.